Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana hozir Nur teatr studiyamizni o'quvchisi, shu a'zosi Oydinoy bilan birgalikda yangi bir monologni repetitsiya qilyapmiz. Tez kunda inshaalloh videosini sizlarga joylaymiz, taqdim etamiz. Xo'p, tayyormisiz? Demak, Guljamol Asqarovani "Singandayman" deb nomlangan she'rini bir chiroyli rolik qilmoqchimiz, chiroyli ijro bilan, xudo xohlasa. Xo'p. Demak, ketdik. Boshladik. Singandayman. To'g'ri, andak singandayman. Dovul edim. Bugun biroz tingandayman. Xudoyimdan qo'rqib, bandasidan qo'rqib, ko'ngandayman. Bariga jim ko'ngandayman. Boshga yoqqan do'lmi, qormi, Xudojonim? Joni qattiq gunohkormi, Xudojonim? Yumshoq tuproqlaring bormi, Xudojonim? Men eng qattiq yerlaringda ungandayman. Haligi joyini sal yana qo'shamiz. Yumshoq tuproqlaring bormi, Xudojonim? Men eng qattiq yerlaringda ungandayman. Xuddi shunday qilaylik. Yumshoq tuproqlaring bormi, Xudojonim? Men eng qattiq yerlaringda ungandayman. Men eng qattiq yerlaringda. Men eng qattiq yerlaringda ungandayman. Davom etamiz. Topolmayman baxtim mendan pisingandan. Bo'yim cho'kdi, yelkalarim qisingandan. Hamma iliq bahorlarda isinganda, men qahrli sovuqlarda to'ngandayman. Haligi joyi bor-ku. Hamma iliq bahorlarda isinganda men qahrli sovuqlarda to'ngandayman. Shu yerini qilib ko'raylikchi. Hamma iliq bahorlarda isinganda, men qahrli sovuqlarda to'ngandayman. Yaxshi. Kul bo'lishsin bilib olov Yo'q. ko'kka o'rlar. Kul bo'lishин bilib olov. Aha. Kul bo'lishsin bilib olov ko'kka o'rlar. Qoldimikan yana olov bo'lar qorlar? Qo'r, Shundoq qo'r, qo'r, qo'rlar. Aha. Shundoq sinarmikan o'zi hamma zo'rlar? Olov edim, so'ngandayman, so'ngandayman. Neni dorga ilsam, barin teng ildim men. Bor baxtim deb bir baxtimga tengildim men. Garchi kecha g'animlarga yengildim men, lekin bugun o'z o'zimni yengandayman. Men bariga qo'l siltab ko'z yumgandayman. Hammasini yuragimga ko'mgandayman, ko'ngandayman. Yaxshi. Hozir repetitsiya jarayoni, to'liq holini bir necha kun ichida joylaymiz.